Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Oltin vodiyni kuzatib boruvchi aka-ukalar, chorva ishqibozlari va qo'zi-qo'chqor ishqibozlari. Akalar, bugun sizlarga uyda sotilayotgan va bozorda sotilayotgan narx-navolarni sizlarga yoritib boramiz, akalar. Xo'sh, bu yerda sizlarga sotiladigan qo'zilar bor ekan, akalar. Bozorda sotiladigan katta qo'chqor, o'sha ikki tishga chiqayotgan 10-11 oylik qo'ylarni sizlarga narx-navolarini tanishtirib o'tamiz. Akalar, videoni ko'rishdan oldin bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring akalar, bundan da zo'rlarni chiqaverishga harakat qilaveramiz akalar. Yo'qmasa biz videoni boshladik. Hurmatli obunachilar, kimga mana shunaqa yirik giga variantda so'ragan akalarimizga mana toza simjun kashta variant. Aka, bu yerda son nechta? Son 17 ta, aka. Soni 17 ta. Akalar, tikka dumba toza Hisor ustida olaman degan aka ukalarimiz uchun mana. Soni 17 ta, aka, dastlabki qaygacha? Доставка бесплатно O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab ketaveradi. Aka, bu endi bu narxi nechi pul? Narxi qiziq bizga. Narxi 17 tani bir joyga olsa 5,5 dan. 5,5. Tanlab olsa kelishamiz. 5,5 dan ketaveradi. 17 ta bir yerga odamga. Aka, telefon nomerini aytib qo'yasizmi? 91lik. 91lik. 343. 343. 88 99. 88 99. Akalar, telefon qilib aloqaga chiqsalaring, Telegramdan lokatsiyalar tashlab berishadi, kelib ustida ko'rib savdo qilaverasiz. Aka, yana qo'y bormi uyda? Qo'y bor, aka, qo'y sera. Buni sheralarni sera 350 ta bor. 350 ta. Akalar, telefon qilib aloqaga chiqaverasiz. Xudo xohlasa, ishlaring bitadi. Hurmatli obunachilar, kimga mana shunaqa kashtan simju variantdan kerak bo'lsa, pastdan nomerlar qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasiz. Aka, bular narx navosi nechi pul? 4,5 milliondan tanlab olishaveradi. 4,5 million so'm. Soni nechta? Soni 12 ta. 12 ta. Hammasi qo'chqor. Dastlabki qaygacha? Samarqandgacha. Samarqandgacha ketaveradi. Tojikiston toza simjun kashtan variantdagilar. Telefon nomerlarini aytib qo'yasizmi? Telefon nomerlarini. Telefon nomerlar 77 77 001 001 67 78. 67 78. Akalar, xudo xohlasa, telefon qilsalaring ishlaring bitadi. Telegramda yozsalaring, lokatsiyani tashlab berib, kelib ustida savdo qilaverasizlar, akalar. Hurmatli obunachilar, keyingi variantda, akalar, sal ozgina kichkinaroq, puli ham yengil, akalar, mana bir dona kattasi bor ekan. Bular narxi nechi pul? Bularmi? Ha. Bir joyga olsa 42 dan ketaveradi. 4 million 200 dan ketaveradi. Soni nechta? Soni 10 ta. Soni 10 ta. Dastlabki qaygacha? Samarqandgacha. Samarqandgacha ketaveradi, akalar. Telefon nomerini aytaverasizmi? 90lik. 90lik. 794. 794. 44 94. 44 nechi? 94. 44 94. Akalar, telefon qilib Telegramda yozsalaring, lokatsiyani tashlab berishadi, kelib ustida ko'rib savdo qilaverasiz, akalar. Hurmatli obunachilar, mana toza kashtan simju variantlaridan. Mana gavda boshi bir разрез lari kelishgan. Aka, bu yerda soni nechta? Soni 16 ta. Soni 16 ta. Narx navosi nechi pul bo'ladi? Bular bir joyga olsa 5 million 200 dan ketaveradi. 5 million 200 ming so'mdan ketaveradi, akalar, mana. Qurbonlikkacha boqsangiz, rosa o'sha siz aytgan kilani beradigan variantlardan, akalar. Telefon nomeri, haligi telefon nomeriga telefon qilsalaring, xudo xohlasa, ishlaring bitadi, akalar. Qo'chqor. Soni nechta dedingiz? 16 ta. 16 ta. Dastlabki Samarqandgacha? Dastlabki Samarqand. Samarqandgacha ketaveradi, akalar. Bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, bundan da zo'rlarni chiqarib berishga harakat qilamiz, akalar. Obunachilar, mana keyingi partiyamiz, to'rtinchi partiyamiz, akalar, mana. Toza simji o'zi to'laydigan variantdan. Chunki mana bunaqa toza kashtan simjun Mana o'zi Hisor to'layapti variantlari. Mana o'zi. Mana o'zi simjun To'lab variant bo'lyapti. O'zi to'laydi, akalar, mana shu qo'ylarimiz. Bu yerda son nechta? Bu yerda soni 14 ta. 14 ta. Dastlabki Samarqandgacha. Aha. Telefon nomerini aytib qo'ying. 90lik. 90lik. 794 44 94. 794 44 94. Akalar, telefon qilasizlar, xudo xohlasa, ishlaring. Uyda ham qo'y bormi, aka? Uyda ham 100 tadan oshiq qo'zi bor. 100 tadan oshiq qo'y bor. Telefon qilib, o'sha Telegramdan yozsalaring, lokatsiyani tashlab berishadi. Kelib ustida ko'rib savdo qilaverasizlar, akalar, mana. Sariqlardan kelgan akalarimiz, sariqlardan ham bor. Toza kashtan variantlarda, mana. Qo'chqorlar.